O'rtoqlar, bu nechaga baho berasizlar uni orqalari? 2025-yil 9-mart sanasi kuni bir-birdan ajoyib mana qo'zichalar Qarshi Karvon mol bozoriga, o'rtoqlar, mana. Layklar bosasizlar, kommentar fikrlar yozinglar. Xudo xohlasa, qo'zi sezonga kirib keldik. Qarshi Karvon mol bozorida bir-birdan ajoyib qo'zichalarga baho berasiz. Orqachalari. Bu evalali bo'lsa 30 santimetr bordi. Layklar bosamiz. 9-mart sanasi kuni Nodirbek Tiroq kanalida faqat original video ko'raverasiz. Bir-birdan ajoyib qo'zichalar. Tortishamiz, talashamiz, narxini qo'yamiz. Qo'l ko'tarib qo'y yigitcha. Aha, mana. 1,5 million savdo bo'lyapti. Qo'chqorcha. 1,5 savdo bo'lyapti. O'rtoqlar, mana 1,5 million savdo bo'lyapti. Qo'chqorchaga baho berasizlar. Bo'lsa shu bir oylik borda, to'g'rimi? Ijodni boshladik. Qarshi Karvon mol bozorida bir-birdan ajoyib mana buni sut qo'zichalar. Kayfiyatlarni tushirmaymiz, kommentariy yozamiz. Nodirbek To'raqulov kanali sizlar uchun mana yigitcha ko'rsatadi. Qo'l ko'tarib qo'ying yigitcha. Mana, oho, mana qo'zichalarga baho berasizlar. Videoda xatolar bo'lsa sizlardan uzr so'raymiz. Qo'zi sezonga kirib keldik mana. Nodirbek To'raqulov kanalida faqat original video bo'ladi. Ko'raverasiz. Orqasini deysizmi, old deysizmi, farqi yo'q mana. Bo'lsa bo'y balandlik 30 santimetr chiqadi. 30-35 kattalari. So'raymiz. So'rayveramiz. Mana. Qo'l ko'tarib qo'y yigitcha. Qo'l ko'tarib qo'ying. Qo'l sizdan keladi. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Zo'rmisiz? Sog'lik, tinchmi? Choshga baraka deydi. Rahmat, rahmat. Qo'zichalar qanchadan bo'ladi bular? Qo'zlar bir joyga 22 dan deyamiz, kam bor. Mayda katta aralash. Mayda katta. 2 million 200 ming so'mdan. Buni oldi necha oylik, orqasi necha oylik bilan? Orqasi 10 kunlik, 10 kunlik? Oldi 40 kunlik. 40 kunlik bor ha? O'rtoqlar, mana. Qo'zichalar bir joyda. Qarang, buni optim nechidan qildi so'radim yo'qmi? Hali so'ragan. Hali so'ragan yo'q. Hozir bog'landi. Yakka ham so'radim yo'qmi bironta? Yo'q, yakka ham so'ragan. Endi savdo bo'ladi. Endi savdo bo'ladi. Narxini yengilroq qilmaymizmi? Kelishamiz, o'rtoqlar, mana qo'zichaga baho berasizlar. Kommentariy fikrlaringizni yozing, iloji bo'lsa layklar bosinglar. O'sh, nomer qo'yamizmi aka, yo shart emasmi? Ayting. 99lik 99lik 160 160 98 40. 98 40. Nodirbek To'raqulov kanaliga kelishib berasiz ekan. Maylimi? O'rtoqlar, murojaat qilaverasizlar, bir-birdan ajoyib qo'zichalar mana. Qayerda qo'zichalar akam? Dehqonobodda bir-birdan ajoyib qo'zichalar mana. Oho, orqalarini ko'rsatamiz. Kommentariy yozib tashlaysizlar o'rtoqlar, fikr izohlarni qoldirasizlar. Biz hozirlarda bir-birdan ajoyib qo'zichalarni ko'rsamiz. Qo'zichalarni ko'rsatamiz hozir. O'tib oling qani. Bu yaqinga keldizmi deyman buni. Bu qo'zichalar nechidan deyapsiz bularni? 2'dan. 2 milliondan. Buni qo'zi, go'shiga ham to'g'ri keladi. Buni zoti nima zoti buni? Chubalang. Chubarak. Chubalang deydimi, nima deydi? O'rtoqlar, mana chuvalang qo'zichaga baho berasizlar, junchalarga baho berasizlar. Kommentariy yozasizlar. Bozorga necha bermas bularni? 1 million 800 dan o'rtoqlar. 2'dan o'tib berasiz. 2 dan o'tsa berasiz. Nomerni ayting. 95lik 107 107 1901. Necha? 1901. 1901. O'rtoqlar, mana chuvalang zot qo'zilar kerak bo'lsa, akamiz o'zlari murojaat qilasizlar. Telefon nomerini qo'yadi, qilaverasizlar. Zotdor qo'ysizlar bular. Mana o'rtoqlar, mana. Junchasiga baho berasizlar. Bu o'zimizni zotdanmi yo boshqachami zoti? O'zimizni qo'ysalar, o'rtoqlar. Kommentariy yozasizlar. Buni tushirdingmi bular? Aralashtirib ketamiz. Bular bo'g'ozmi, qism akam? Assalomu alaykum. Bularni ish bilan baholaysiz? Qo'ylarni ichdan baholaysiz aka? Assalomu alaykum. Narxini aytib o'ting. 2 million 800 dan. Bo'g'ozmi, qisirmi aka bular? Bitta qisir qolgan bo'g'oz. 2 million 8. Bozor nechi qildi bozor akam? 2,5 millionga bermadi. O'rtoqlar, bittasi qisir, uchtasi bo'g'oz 2,5 milliondan berilmabdi. O'rtoqlar, mana qo'ylarni ko'rsatib o'tamiz, o'zingiz baho berasizlar, kommentar fikringizni yozasizlar. Qarshi Karvon mol bozorida bir-birdan ajoyib ko'rsatib o'tamiz, o'zingiz baho berasizlar. Sariq qo'zichalarni ham so'raymiz. Mana. Qo'zilar qatoridan so'raymiz, dehqondan ham aralashtirib ketiramiz. Bu chiroyli qo'zichalarni ichidan bermasiz, ukajon? 2,5 million. Oho. Bozor nechi qildi bozor? 2'de. 2 milliondanmi? O'rtoqlar, mana. Orqasiga baho berasizlar, bo'yi balandlik o'sasiz. Hisob kitob qilaverasizlar. Qo'zi sezon boshlandi, kommentariyaga yozasizlar. Buni ham tushirdim deyman-da. O'rtoqlar, biz hozir dehqonlar qatori yuribmiz. Katta-katta yirik qo'ylarni ham so'raymiz, narx-navolarni so'rab ketaveramiz. O'zingiz baho berasizlar. Bo'lmasa dehqonlar qatori yuribmiz. So'raganlar uchun kommentariy yozgan. 5,5 million aytyapsiz, bu ikkalasi bir joyga. Assalomu alaykum. Necha deyapsiz kami? Kami necha deyapsiz? Necha so'radi bozor bu? 5 million. 5 million so'radi, ikkita qo'ydi bahosi. Qo'zi qo'chqorchami bular hammasi? O'rtoqlar, 5 million so'rab berilmadi qo'zi qo'chqorchalarga. Mana iriklari ham bor ekan, narxini so'raymiz. Bozor tiqilinch juda ham. Aka, buni necha qilyapsiz? Assalomu alaykum. 3 million 200 ming so'm so'rayapsiz. O'rtoqlar, mana katta iri. Juni ko'p ekanda, ha? 3 million 200 ga bermay turibsizlar. Mana. Savdo bo'lyapti, 3 million 200 ga bermay turibdi o'rtoqlar. Bu amir oqin necha deyapsiz oqtoychani? Oqda. 2,5 million. Bozorga necha bermasiz buni? 21 so'rayapti. 2 million 100 ga bermay turibsiz. O'rtoqlar, mana 2 million 100 ming so'mga mana bu oppoqqina qo'zicha berilmay turibdi. Dehqonlar qatoridan so'rayveramiz. Buni nechiga bermay turibsiz akam buni? Buni nechiga bermay turibsiz? 3 millionga. O'rtoqlar, mana 3 millionga katta qo'y berilmay turibdi. Bo'y balandlik ko'ryapsizlar, qo'chqorcha ekan mana. Savdo bo'lib turibdi, 3 millionga berilmay turibdi. Dehqonlar qatori yuribmiz, so'rab ketaveramiz. Kommentariy yozasizlar. Aka, bu yirik qo'chqorni necha deyapsiz buni? Bozor necha qil akam buni? Bozor 5 million so'rayapti. 5 million so'rayapti mana. O'zi ham orqasi yurakcha bo'lib turibdi-ku. 5 millionga mana yirik qo'chqor berilmay turibdi. Maydalar necha deyapsiz bularni? Ona bola 5 million. Bozor necha qil akam buni? 3 million 800 ga mana bitta ona bola berilmay turibdi o'rtoqlar. O'zingiz ko'rib baho berasizlar, kommentariy yozasizlar. Fikr izohlarni qoldiramiz mana. Bu nechinchi qorin bu? Bilmaysan? 5-6 lar tuqqanmanchi, o'rtacha. So'rab ketaveramiz. Bu qo'zicha necha bermaz aka? Assalomu alaykum. 13 ga to'xtadi. 1 million 300 ga. 1 million 300 ga to'xtabdi o'rtoqlar mana qo'zicha. Mana ko'rib baho berasizlar, kommentariy fikrlaringizni yozasizlar. O'rtoqlar, mana qo'zichalarni ham so'rab ketamiz. Bu nechidan bermaz aka? Assalomu alaykum bularni. Nechidan bermay turibsiz? 1 million 700. Bozor so'radimi siz aytyapsizmi? 1 million. Qo'ydan ko'ring aka. 1 million 700 hozir. 1 million 700 ham berilmabdi. Bu ona bola necha pul deyapsiz buni? Ona bola 3,5 million. 3,5 million. 3,5 million bog'labdilar. Balachasi sal yiriroq ekan. Bozor necha qildi bu? 3 million qilyapti. O'rtoqlar, mana 3 millionga ona bola. Nodirbek To'raqulov kanali. Nasib xudo xohlasa ko'rib turibsizlar, baho berasizlar. 1 million 700 dan berilmay turibdi. Maydachasini addin necha so'radi? 1 million so'rab bermay turibsiz. O'rtoqlar, 1 millionga berilmay turibdi. Bular nechidan beramiz aka chiroyli qo'ysalar? 2,5 milliondan. Mana o'rtoqlar 2,5 milliondan. Aha. Buni o'zini addin necha bermas akam? 3.8 ga. 3 million 8 ga bermadingiz. Qo'chqorchaga baho berasizlar o'rtoqlar. Mana olamizmi? Qaysi kanal? Nodirbek To'raqulov kanali. Mana oldik uni. O'zida ham olaman bu. Olavering. Mana u assalomu alaykum buva, zo'rmisiz? Qarshi karvon mol bozor narxi udarmi? Mana ko'rib olaverasizlar, bir-biridan ajoyib qo'shsalar. Qo'l ko'tarib qo'ymas, salom deb qo'ymaski. Mana sog' bo'ling, omon bo'ling. Ona bolani ham so'rab o'tamiz, narxlarga baho berasizlar. Bularni so'ravdim deyman narxini. Bular nechidan bermay tursiz ona bolani akam? 3,5 milliondan. O'rtoqlar 3,5 milliondan ona bola qo'yilib berilmay turibdi. Bozor so'radim akam bularni. Bozor so'radi 3,5 milliondan dedim ona bola. Dehqonlardan ham so'raymiz. Aka bu nechiga bermadingiz? Buni 16 so'rayapti. 1,6 million ga bermadingiz. Bunisi bularichi? Bularni 2,2 million ga. 2,2 million ga bermas. Bular necha oylik bular bo'lsa? Bular oylik emas. Bir oy bo'lgani yo'q. Bir oy bo'lgani yo'q. Qo'chqarmi sog'larmi? O'rtoqlar 1,6 million ga dehqonlardan ham so'rab o'tamiz, ko'rib baho berasizlar akamizga mana. Qarshi karvon mol bozorida qo'ysangiz mana. Bo'y balandlik bo'lsa 30 sm 35 chiqarib boring. Mana bular. Bu necha berman dedingiz maydachalarni? Buni ikkalasini 2,2 million ga berman. 2,2 million, 1,1 million dan to'g'ri keladi, to'g'rimi? Shunday. Kattasini 1,6 million ga bermadingiz. Qo'l ko'tarib qo'y. Qo'l ko'tar. Ana bu endi ajoyib. Mana. Bu sut qo'zicha qancha bo'ldi? 1,3 million dan. A nechiga bermadingiz buni? To'g'risini aytavering, kanka. 1,050 million dan bermadingiz. Bo'lsa bir haftalik bormi? 21 dan bermas. O'rtoqlar. Bu 2 haftalik? Bu 10 kunlik qo'zicha mana. O'rtoqlar, kommentariy fikrlaringizni yozinglar qani, qo'zicha narxi qanday ekan? Bo'lsa shu 30 sm ham chiqmaydi. Biza so'rab ketaveramiz dehqonlardan sut qo'zichalarni. Bu nechiga bermadingiz buni? 1,8 million dan bermadingiz. Yaxshi so'rabdi-ku. 1,8 million so'm. Ikki bahosi deyapsizmi? O'rtoqlar mana, qo'chqorcha bu. Qo'chqorcha. Ha? Qo'chqorcha. Ha? Mana qo'l ko'tarib qo'y, qo'zi sezonga keldik degan akamiz. Akalarimiz mana Qarshi karvon mol bozorida 9-mart sanasi kuni bir-biridan ajoyib qo'zichalar. Mayli akalar, sog' bo'ling. Oho, mana. Aka mana. Oho. Bu qo'zichalar olsak bo'ladimi? Nima deysiz? 1,6 million ga? 1,5 million berasanmi? Ha. Erkakmi, urg'ochimi? Qaysini so'rayapsiz 1,5 million so'm? Qo'chqorchami bu? Ha, shuni 1,5 million so'rayapsizmi? Ha? 1,5 million so'm mana qo'zicha. Yaxshi qo'zi bo'ladi shu. Al, nima poychalar chiroyli ekan, qarang. Oho. O'rtoqlar, qo'zi sezon keldi. Uka bilan nechidan bermading o'zi? Hali so'ragan yo'q hech kimning. Endi so'rab ketaveramiz, xudo xolasa. Qo'l ko'tarib qo'ying. Ana, qo'zi sezoni kirib keldi, qo'zichalar baho berasiz. Buni oldi 15 kun, 20 kunlik bormi? 20 kunlik bor. Kommentariy fikrlaringizni yozinglar, qo'zi sezonni boshlayveramiz o'rtoqlar. Layklarni bosasizlar, fikringizni olamiz. O'rtoqlar, qo'zi sezonlarga kirib keldik, xudo xolasa mana ajoyib. Mana, oho, mana 2 dona qo'zicha. Bu bo'lsa 3 kun 4 kunlik bormi? Bir hafta bor, ha? 3 kunlik bor. Buni bahosini nechilayapsiz buni? 1 million deyapmiz, kechdi. Bozor so'radimi bironisi yo'qmi? 500 dan so'radi. 500 mingdan so'radi. O'rtoqlar, kommentariy yozasizlar, qani 700 lik qo'zi? Mana 500 mingdan so'rashyapti-ku. Buni nechidan so'rashdi ukam? Qo'zichalari. 1,3 million dan. Bozor nechi qildi bozor? Ha? Hozir kirgizdi. Qo'rqmang, sizni olmayman. Aytsangiz bo'ldi. Olmaydi. Qo'rqmay aytavering. Bo'lsa shu bir hafta 10 kunlik bormi? Ha, bor. Bormi? O'rtoqlar, Undan ham ziyodroq bo'lishi. Undan ham ziyod bor, a? Aka, bu неизвестно nechiligi? Bular nechi deyapsiz akam? Ha, bularda aka 2 milliondan. 2 milliondan. O'rtoqlar, mana qo'zichalarga baho berasiz mana. Ajoyib qo'zichalar bor ekan. Bir-biridan ajoyib. Kommentariy fikrlaringizni yozib tashlanglar qani. Bularni nechiga bermas bozorga qarang. To'ta to'ta. Bil. Dotab. Nechiga bermas qo'lizdagini? Buni 15 so'radi. 1 million 500 so'radi. Ha, ilatasi bormi? So'ranglar uni. Ha? Ota-onasimi? Ota-onasi toqqa dam olgan ketganda. Sanatoriya jo'natilgan, bolasi aylangan chiqqan deydi. O'rtoqlar mana. Hazil huzul bo'lsa necha oylik bor bular? 1 oy 2 oylik bormi? Men aytganda onqansiz, men aytganda bilgan. Men aytganda olamiz, xudo xolasa. Mana shu katta irigi nechiga bermas ekan? 10 yo'q, kattasini ham 15 ga bermasmi? Mana o'rtoqlar. Mayda qimmat. Ha, katta arzon, mayda qimmat-da. Oho. Kelajak bozormi? Mana kelajak ham bording. Kommentariyaga fikrlaringizni yozinglar, layklar bosasizlar. Akamiz o'zlari mana ko'rib tursa mana, oho mana. Ular 16 dan so'rayapti bir joyda. 1 million 600 dan so'rayapti. Bari qo'chqorcha. 8-mart kuni kecha biza Qovshin mol bozorini sizlar uchun syomka qila olmadik. Bayramda o'tsin dedik. Bozor nechi qildi buni bozor? Bozor 16 dan qilyapti. Bozor 1 million 600 dan qilyapti, bermay turibsiz. Bo'lsa 1-2 oylik bormi qo'shchalar? O'rtoqlar mana hammasi qo'chqor ekan, bozor 1 million 600 dan bermay turibdilar. Kommentariy yozasizlar, fikr izohlar qoldirasizlar, layklar bosasizlar. O'rtoqlar mana bir-biridan ajoyib qo'zichalar, dehqonlar qatori yuribmiz. Kommentariy yozasiz, fikr yozasiz. Savol, bu kishi nima qilmay? Aka nechiga bermas akam bularni? Endi so'raydi aka hozir. Hali so'ragan. O'zingiz necha baho olyapsiz buni? Ularni kattalari 2,5 deb, kichiklari 18, 17, 1 million arzon. Kattasini 2,5 million baho olyapsiz, kichiklasi mana o'rtoqlar 1 millionlik. Kommentariy fikrlaringizni yozinglar, ham qo'zi sezon kirib keldi. Xudo xohlasa sizlardan bir-birdan ajoyib qo'zichalarni ko'rsatamiz. 9-mart sanasi kuni Qarshi Karvon mol bozorida bir-birdan ajoyib qo'zichalar. Qo'zichaga baho berasizlar o'rtoqlar, kommentariy fikrlaringizni yozinglar, biza so'rab ketaveramiz. Aka bular nechidan bermaz? Assalomu alaykum. Ular 18 dan bermaz. 1 million 800 dan bermay turibsiz. Mana o'rtoqlar orqachasiga baho berasizlar, bo'y balali 40 dan 40 sm chiqadi. Orqachasiga baho berasizlar. Bunisi ham bor sizda. Oho, ajoyib. Bular oylik, necha oylik bular? 3 oylik. Orqalarini ko'rsatamiz mana. 3 million 10 ta qo'y. 2 million 600 dan bermadi. Ha? 2 million 600 dan bermadi. Yaxshi so'rabdi-ku. 100 qo'ysin deymi, 200 qo'ysin, necha ketsin deysiz? Kelishamiz, 3 ta pasiga sotamiz. 3 ta pasiga. Bularni nech bilan bermadingiz? 18 dan bermadi. 18 dan bermadingiz. 1 million 800 ming so'mdan. O'rtoqlar, kommentariy fikrlaringizni yozinglar, ko'zilarga baho berasizlar. Nodirbek To'raqulov kanalida bir-birdan ajoyib mana qo'zichalar. Oho, mana. Mana. Sizniki dehqonchilik. Qara, qo'ying YouTube. Nomerni ayting. 93lik. 93lik. 902 902 5205. 5205. Qo'zichalar qayerda qo'zichasi? Hamdiki cho'l. Cho'lniki. Nodirbek To'raqulov kanalida kelishaverasiz akam. Esingizdan chiqarmang. Mayli aka, savdoni bersin. Mana o'rtoqlar, akamiz o'zlari nomerga murojaat qilaverasizlar. Qo'zichaga baho berasizlar. Ona bolani nechiga bermadingiz buni? Necha? 4,5 million baho olyapsiz. Bozor necha qildi? Ha? Bozor 4,5 million. 6 million. O'rtoqlar, kommentariy fikrlaringizni yozasizlar. Ona bola 4,5 millionga berilmabdi mana o'rtoqlar. Balasi bo'lsa 1-2 oylik bor, ha? Qorni balasi bo'lmaymi? Qornichasi katta turibdi. O'rtoqlar mana. Oho, qo'zi sezon boshlandi mana. Sariq. Bir-birdan chiroyli qo'zichalarga baho berasiz. Hali narxlamadingiz bularni? Yo'q hali. Endi kirityapmiz. Endi kirib kelyapsiz. Narxlarni qani biz ham keyin so'raymiz narxini bu. Maydachalar 13 dan, bular 17 dan. Maydachalar 1 million 300 dan. 13 dan qaysi? Ha, mana maydachalar. Mana maydachalar. Kattalar qanchadan? Kattalar 17 dan. 17 dan. Erkak bor, erkak ham bor. Maydachalar bo'lsa bir haftalik bormi? Bor. Bozor endi so'raydi, endi ko'rsamiz mana. O'rtoqlar, qo'zichalarga baho berasiz. Kommentariy fikrlaringizni yozasizlar. Qo'zilar arzon bo'lib qoldi. Bu ona bolani ichidan baho olyapsiz, aka, assalomu alaykum. Bozor nechi qildi? 3,5 milliondan bir joyga bermay turibsiz ona bola. Ona bolani ham ko'rsatib o'tamiz o'rtoqlar. Bu ham sezonga kiradi, 3,5 milliondan berilmabdi. Hali yoshmi deyman, burniga oq tushmagan. Nechi qorin bu? Nechinchi qorin bu? Bunday qolish. Birinchi qorin. 3,5 milliondan ona bola. Balasi necha kunlik bordir? Bir hafta 10 kunlik? Bir oylik bormi balasi? Bu sotildim ekan. 1,5 million. 1,5 million sotilib ketdi mana qo'zicha o'rtoqlar. Mana kommentariy yozinglar, 1,5 million qo'zichaga baho berasizlar. Bu esa 40 sm bo'yi balalik. Bular endi keldi bular. Narxi baho necha deyapsiz buni? 3,2 million kam bor. So'radim biron narsa? 5 million so'rayapman. Bir joyga 5 million. O'rtoqlar 5 million so'rayaptilar mana. Bermay turibdilar. Kommentariy fikrlaringizni yozasizlar, layklar bosasizlar. Ko'zichaga baho berasizlar o'rtoqlar. 1,5 million baholayapsiz bularni. To'rtalasi bir joyga 1,5 kam bor. Yakka necha so'radi buni? 950 dan 1 million so'rayapti. 950 1 million. Bu ikkalasi 13 dan. Maydasi bir haftalik bormi? Bir haftalik. Bir hafta. Bulari bir oyga yaqinlashib qoldimi bular? 1,5. Bir oy 10 kun ha. O'rtoqlar, maydasini bo'yi bolalar bo'lsa 30 dan baland, unisi 40 dan baland. Yo kommentariy yozib berasizlar. 900 dan bermabdilar, bu kattasi necha berman dedingiz? 1,3 million ga bermadi. Kommentariy yozasizlar o'rtoqlar. Qo'zi sezon kirib keldik. Bizlar so'rab ketaveramiz. Ona bolalar ham bor. Xudo xohlasa sizlar uchun bir-birdan joy mana qo'zilarga baho berasizlar. Ha, Nodirbek To'raqul, buni ham so'raymiz. Buni bahosi necha deyapsiz? 4 milliondan. Qo'chqorchaga baho berasizlar, orqasiga mana sharichasiga ham turibdi mana. Lampochkasi ham turibdi joyiga deng. Lampochkasi yonadimi samglarni? Ha, yonadi. Bozorda chiqildi. Bozor 32 da. 3,2 million dan bermay turibsiz. Bu esa qo'zi qo'chqorcha bilan. O'rtoqlar kommentariy yozasizlar. Hozir uni ham tushiramiz. Mana akamiz o'zlari bo'y balandlik bo'lsa 70 dan baland. Vesi ham chiqib qoladi bir 50 dan. O'rtacha 50 kilo chiqadi. 55 kilo. 55 kilo. Nechaga bermadim dedingiz? 3,2 million dan bermadingiz. 100 qo'shsa ketadimi yo'qmi? Yo'q, ketmadi. Buni bahosi necha deyapsiz? 4,5 million. Oho. Nimadi bu ham lampochkasi bormi bular? Bor, hammasi yonadi. Yonadi lampochka. O, mana o'rtoqlar qo'chqorchaga baho berasizlar. Bozor necha qildi bular akam? Uchtasi 38 dan bittasi 3 million. Uchtasi 3,8 million dan bermaz, bittasini 3,4 million bermaz. O'rtoqlar mana. Bular yoshga to'lgan qo'chqorchalarmi? To'lib to'lmagan, bir oylik. To'lib to'lmagan bir oylik. O'rtoqlar mana orqasi zo'r ekan haqiqatan ham. Kommentariy yozasizlar. Qarshi Karvon mol bozorining narx-navo ko'rasizlar. Yoz tashlangani. Mana orqalar qo'ychalarga baho bering, mana orqalarni ko'rib turibsizlar. Endi fikringizni olan qoldirasizlar. Nomer qo'ymaymiz, shart emasmi? Bormi, izi bormi? Ayting nomer. 99lik 559 43 95 mi? Shu nomerga murojaat qilasizlar. Qayerda qo'zilari bu? G'uzordiki o'rtoqlar. Kommentariy yozib tashlangan Nodirbek To'raqul kanalida efirda.